Assalomu alaykum. Spark avtomobili lizingga sotiladi. 2016-yil ishlab chiqarilgan. 2-pozitsiya. Metan o'rnatilgan. Holati ideal holatda. Kraskasi kapotida bor ekan, boshqa joyi toza deyilyapti. Motor zver. 4 ta yangi amortizator qilingan. Hadovoy moshni. Salon chuqur polik qilingan. Rul, kolonka, samoferlar taqilgan, qo'yilgan. Diska balon yechib olinar ekan yoki kelishsa u ham qoldirilar ekan. Hop, boshidan 30 million so'm berasiz. Qolganini telefon orqali gaplashiladi. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 710 99 19 Termiz shahri.